kimnidir endi birovni ishga olish, birovga ish berib, birovga non topish imkonini berish, demak, unda shu imkoniyat bor ekan, nimaga amal qiladi desa, Qur'oni Karimda ulamolar bunga bir oyatni keltirganlar. Agar tarixni eslasak, Hazrat Musa alayhissalomni Shu'ayb alayhissalomning qizlari otasiga Musoni ijaraga oling, ishga oling degan gaplari oyat o'laroq kelgan. Ana shu oyatga e'tiborlaringizni, demak, qaratmoqchiman. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qolat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qaviyyul amin. Al-Qasas surasi 26 oyat. U qizlardan biri otasiga aytdiki, otajon, agar ijaraga bir ishchi oladigan bo'lsangiz, eng yaxshi ishchi bu kuchlik va omonatdor ishchidir dedilar. Har doim birovni ishga olishda ham, birovni ishdan olishda ham mana shu ikkita omilga qarash kerak ekan. Odam kuchli bo'lish kerak, al-qavi, al-amin bo'lish kerak, omonatdor bo'lish kerak, ishonchli bo'lish kerak. Qachonki mana shu ikkalasi jam bo'lsa, u inson o'zining ishining egasi bo'ladi. Sohasining mutaxassisi bo'ladi. Kuchlik deganimiz ishining ustasi degani. Amin deganimiz esa omonatdorlik, o'sha ishiga sadoqat qiladi. Ishini yomonlikka ishlatmaydi, ishini hunarini, tirichligini harom pul topishga sarflamaydi. Ana shu ikkalasi jam bo'lish kerak. Qachonki bu ikkalasi jam bo'lmasa, o'sha yerda dunyoviy muammo kelib chiqqan. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning mashhur duolari bordi. Ey Alloh, men sendan zaif omonatdordan panoh tilayman va xiyonatkor kuchlikdan panoh tilayman deb duo qilarkanlar. Ikkalasi jam bo'lmasa, yana ba'zan shunday bo'lib qoladiki, odam omonatdor bo'ladi, lekin zaif bo'ladi. Qo'rqoq bo'ladi. Yoki botir bo'ladi, qo'rqmaydigan bo'ladi. Xoin bo'ladi. Xiyonatkor bo'lib qoladi. Ikkalasi jam bo'lishi juda ham nodir narsa. Ham u omonatdor, ham u ishning ustasi bo'lsa, Payg'ambar alayhisolatu vasallamning aytganlaridek, Hazrat Oyisha radhiyallohu anha onamiz rivoyat qilinadi. Inna Alloha yuhibbu idza amila ahadukum amalan ay yutqinahu. Birortangiz bir ish qilganda, o'sha ishni yaxshilab turib qilishingizni Alloh yaxshi ko'radi deganlar. Payg'ambar janobimiz alayhi sallatu vasallam. Dinimizda bu narsa ihson darajasi deyiladi. Har bir narsani eng mukammal o'ringa qo'yib bajarish bu ihson darajasi. Al-ihsanu an ta'budu Alloha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihson mana shu Robbingizni ko'rib turganday ibodat qilishligingizdir. Har bir ishda shu. Agarchi siz Robbingizni ko'rmasangizda, ko'ra olmasangizda, Robbingiz sizni ko'rib turibdi. Har bir ishda mana shu shior bo'lsagina u kamolat bo'ladi. Alloh meni ko'rib turibdi. Bunda men xiyonat qila olmayman. Joyiga qo'yishim kerak. Qo'ldan o'tkincha bo'lmaslik kerak. Sadoqat bilan, kamolat bilan yondashsa har bir kasb egasini topgan bo'ladi. Agar shunday bo'lmasa-chi, unda yana payg'ambar alayhisolam aytdilarki, "Iza wufidal amru ila ghayri ahli fantazir as-sa'a." Ish egasining qo'lidan boshqaga o'tsa, mutaxassis bo'lmagan odam qiladi, men ham qilaman deb kirishaversa, unda qiyomatni kutavering dedilar. Birov piyoz ekdi, shu yili yaxshi sotdi, keyingi yili hamma piyoz ekadi. Keyingi yili yaxshi bo'lmaydi piyoz. Keyingi yili piyoz yaxshi bo'lmagandan keyin 3-chi yil hech kim piyoz ekmaydi. Birov bir narsani olib kelyapti chetdan, bir savdoni ochdi. Hamma shunga uradi. Topgan pulini to'plab, shu narsani olib kelaman deydi-da, birovning tijoratini o'ldiradi masalan. Hamma o'ziga berilgan yo'ldan qanoat hosil qilolmaydi. Ko'proq pul topaman deydi. Odam qilganini odam qiladi deb urinadi-da, pulini halok qiladi, dunyosini halok qiladi, birovning tirichligini halok qiladi. Alloh subhanahu va taolo
bizga qaysi yo'ldan rizqimizni yetkazib turgan bo'lsa birodarlar, shunga qanoat qilishlik bilan biz barakani hosil qilamiz. Chunki baraka sonlarda va raqamlarda emasligini aytib o'tamiz ko'p bor. Baraka ixlosda, baraka soddalikda. Agar biz ixlosimizni mukammal qilsak, haramning kabutarlari oziq-ovqat muammosidan xoli bo'lgandek, xalos bo'lgandek, bizda ham tirishlik muammomiz bo'lmaydi. Haramni yonida kabutarlar yashaydi. Hech ularning ovqat muammosi yo'q. Ular Ka'baning atrofida aylanib uchib tavofini qiladida, maydoniga kelsa ovqat tayyor. Hojilar don sepib yotishadi. Yerda uyli yotadi, ko'zlari to'yib qolgan kabutarlarni. Xohlasa yeyishadi, xohlamasa yemaydi. Biroq u kabutarni ushlab olib yeb qo'ymaydi. Ana shuni banda ham agar ixlos qilsa, haramning kabutarlari ovqat muammosidan qutulgandek, tirichilik dunyo muammosidan qutuladi. Yoki ixlosimiz joyida bo'lsa, o'rgamchakka Alloh taolo rizqiga qanot berib uchirib olib kelganday pashshani bizga ham rizqimizni olib beradi. O'rgamchak inqirodi poylab yotadi. Agar tashqaridan qarasa, u ochdan o'lib qolish kerak. Chunki uydan chiqmaydi tirishlik qilgani. Alloh taolo unga rizqni qanot bog'lab uyiga olib beradi. Pashsha chivinlar o'zi uchib borib o'rgamchakka o'lja bo'ladi, oziq-ovqat bo'laveradi. Buning uchun bizda bu ixlos bo'lish kerak. Ixlos nima desangiz, ixlos Alloh subhanahu va taoloning va'dasiga ishonish. Biz ixlosning mana shu kichkina ko'rinishini ham yetarli o'ringa qo'ya olmayapmiz. Oddiygina Allohning va'dasiga ishona olmayapmiz. Allohning kafilligiga hattoki ko'nglimiz to'g'ri emas. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا dedi Alloh taolo. Yeryuzida o'rmalagan jonzot borki, uning rizqi ala Allohi, alabida lozim qiladi. Allohning zimmasida degani, Allohning zimmasiga vojib bu. Endi inson bu o'rmalagan jonzotlarning orasida eng sharaflisi bu va eng qanoatlisi ham bo'lish kerak albatta. Buning uchun albatta ko'ngil to'q bo'lish kerak ekan. Ko'z to'q bo'lmog'i kerak ekan.